Bugün yangi avtomashina xarid qildim. Bugun esa ushbu avtomashinamga davlat raqamini xarid qilish va haydovchilik guvohnomamni yangilashga keldim. Qani ko'raylik-chi, Sirdaryo viloyatida aynan qancha vaqtda haydovchilik guvohnomasi hamda davlat raqamini qo'lga kiritishimiz mumkin ekan. Birgalikda ko'ramiz. Aynan hozir navbat kutish chekini qo'lga kiritdim va ushbu navbat bo'yicha 15-chi navbatda ekanman. Endi esa hujjatlarni rasmiylashtirishga kirishamiz. Qani ketdik. Keling xizmat. Yangi avtomobil xarid qilgandim. Ushbu avtomobilga davlat raqami qayd qilishim kerak. Sizga auksion davlat raqam belgisini yoki navbatdagi davlat raqam belgisini? Navbatdagi davlat raqamini xarid qilmoqchi edim. Assalomu alaykum. Yangi avtomobil xarid qilgandim. Ushbu avtomobilga yangi davlat raqami hamda eski namunadagi haydovchilik guvohnomasini almashtirmoqchi edim. Davlat raqam belgisi uchun 450 ming so'm, haydovchilik guvohnomasi uchun 210 ming so'm, ro'yxatga olish uchun 30 ming so'm to'lanadi. Umumiy 735 ming so'm to'lov bo'ladi. 215 ming so'm haydovchilik guvohnomasini almashtirish uchun to'lanadi. Guvohi bo'lganingizdek, bugun yangi avtomashinamga yangi davlat raqami hamda yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasini oldim. Ushbu guvohnomalarni olish uchun mendan atigi taxminan 25-30 daqiqa vaqt ketdi va u yerdagi shart-sharoitlarni ko'rib juda ham quvondim. Xodimlarni fuqarolar bilan munosabatlari juda ham iliq va menda ijobiy taassurot qoldirdi. Shaffoflik, haqqoniylik u yerda ta'minlangan. Hurmatli fuqarolar, siz ham eski namunadagi guvohnomangizni yangi guvohnomaga almashtirishingizni so'rab qolamiz.